Bugungi kunda yoshlar orasida o'zini o'zi suratga olish, selfiga tushish ommalashib ketdi. Turli ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari o'zlarining virtual makonlarini xuddi shunday suratlar bilan qo'shtirnoq ichida bezamoqda. Har kuni 1 milliondan ortiq selfiebozlar o'zlarining rasmlarini ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirmoqda. Eng e'tiborlisi, ushbu suratlarning qariyb 57%ini yoshlar tashkil etmoqda. Shundan kelib chiqib, bu jarayonga hech ikkilanmay, selfimaniyaning avj olishi deya ta'rif bersak, yanglishmaymiz. Biz tarixiy jarayonlarni ko'rsak agar, har qanday yangi yaratilgan narsalar insonga xizmat qilish kerak, uni yaxshiligiga, uni taraqqiyotiga, aqlini o'sishiga. Va biz shunday deb hisoblaymiz. Tarixdan ma'lum, dinamitni yaratuvchisi hayotining oxirida qanchalik ta'assuf qilganini, afsus qilganini, men ezgulik uchun xizmat qiladigan bir narsani ixtiro qilishni istagan edim, bu vayronkorlikka xizmat qildi degan ma'noda. Shuning uchun ham Nobel mukofoti dunyoga kelgan. Endigi o'sha telefonni ham biz faqat yaxshilikni ko'zlagan edik, lekin bugun uni ana shu ijobiy jihatlari bilan salbiy tomonlarini ham ko'ryapmiz. Bulardan bittasi o'rtada oqibatni yo'qotayapti tobora. Biz avval otamizni, onamizni, yaqinlarimizni sog'inganimizda borib ko'rardik. Bugun telefon orqali so'zlashib qo'ya qolish o'sha sog'inchni bir qadar pasaytirayotgandek. Video aloqalar esa butunlay bizni masofalarimizni uzoqlashtirib, qalblarimizni da shunday holatga keltirib qo'yayotgandek nazarimizda. Demak, buni ham salbiy, ham ijobiy tomoni. Amerika Qo'shma Shtatlari Psixiatriya Assotsiatsiyasi selfini rasman ruhiy xastalik deb tan oldi. Mutaxassislarning fikricha, o'zini ko'p suratga olish shaxsning o'ziga ishonchini sustligidan dalolat berar ekan. Kun bo'yi faqat o'zini suratga olib, internetga kamida 6 ta surat joylovchilar kasallikning eng og'ir turiga duchor bo'lgan deb topildi. Selfilarga qarab insonning ruhiy holati haqida yetarlicha ma'lumot olish mumkin ekan. Psixologlarning ta'kidlashicha, o'zini ko'p suratga tushiruvchilar o'ta xudbin kishilar hisoblanib, ular bora-bora narsissizm, ya'ni atrofdagilarning e'tirof va e'tiboriga, ya'ni o'zining ko'rinishiga qaramlik girdobiga tushib qolishadi. Self bu insonni o'zi, myself dedi, mening o'zim masalan. Self insonni o'zi, ma'niya unga berilib ketish. Ya'ni insonni o'ziga o'zi berilib ketib qolishi, o'zini shaxsiga o'zi berilib ketib qolishi. O'zi bilan o'zi odam o'zidan o'zi haligi o'zini suratga olib tomosha qilib xursand bo'lishi, kibrga ketishi, mamalikka ketishi va shu bilan vaqtini o'tkazishi. Bir jihatdan selfida, demak, suratga tushishda muayyan bir tarixiy voqealarni muhrlash, esdalik ma'nosida inson o'zini o'zi shu suratlar orqali tahlil qilish, eslash ma'nosida bir ijobiyga o'xshash holatni ko'ramiz. Ya'ni agar selfidan to'g'ri foydalanilsa, balki kerakdir. Ammo bu yerda o'zini o'zi reklama qilish bo'lsa, turli xil o'sha ijtimoiy tarmoqlarga qo'yish hozir urf bo'lib ketayotgan, Instagram bo'ladimi yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlar bo'ladimi? Va suratga tusha-tusha o'zidan o'zi mag'rurlanadigan bo'lsa, o'zini o'zi shu bilan xursand qiladigan bo'lsa, bu salbiy oqibatlarga olib keladi. Selfi haqida gap ketganda, uning ayrim ijobiy jihatlarini ham aytib o'tish lozim. Masalan, 2 yoki undan ortiq kishilar birovning ko'magisiz o'zlarini rasmga olishi yoki oilaviy xursandchilik kunlarini fotolavhaga muhrlab qo'yishlari mumkin. Ammo hozirgi paytda ijtimoiy tarmoqlardagi holatni kuzatib aytish mumkinki, ayrim qiz juvonlar o'zini selfi qilishga shu darajada berilganki, boshqalar uchun erish, uyatli holatlar ular uchun oddiy holga aylanib bormoqda. Masalan, ayrim ayollarning o'zini ko'z-ko'z qilish uchun labini cho'chaytirib, har xil joylarda turli holatlarda, hatto yuvinish xonalarida tushgan suratlarini uyalmay netmay internet sahifalariga joylashtirayotganliklari achinarli holat. Bu kabi ko'rinishlar yoshlarimizning axloqan buzilishiga ham sabab bo'layotgani ayni haqiqat.
labini oldinga bir necha santimetr cho'zib rasmga tushiruvchi qizlarimizga, o'quvchilarimizga o'zini shunaqa rasmlarini ko'rib, hazil aralash men tanbeh bergan paytlarim bo'lgan. Albatta, bu nima beradi senga deb kulib hazilga olib so'rab va gapim orasida aytganman. Qizlar, hech qachon esingizdan chiqmasin. U labni oldinga cho'zib selfi tushish bu o'sha rasmni ko'rib turgan har qanday to'g'ri kelgan odamga bo'lsa hadya etish bilan barobar narsa. Yoki mana qarang, olmaday turgan bir bahra oling degan ma'noni beradi. Odamni har bir qilig'i, xatti-harakati, u rasmga tushish bo'ladimi, gapirish uslubi bo'ladimi, aytaylik kiyinish uslubi, yurish-turishi, qadam tashlashi, hatto bir-birimizga nisbatan qarash nigohimizda ham hayo va behayolik ufurib turadi, tarbiya ufurib turadi. Mana shu rasmga tushganda ham oddiy holat deb o'ylaysizlar, albatta, o'rtoqlarim bilan, qizlar bilan tushayapman, buni nima yomon tomoni bor deb o'ylaysizlar. Lekin bu rasmni bu davrada turgan 6 ta qizdan tashqari 6000 ta odam ko'rishi mumkin. Har bir ko'rgan odamning nuqtai nazarini inobatga olib rasmga tushinglar. Agar u o'chirib tashlanmaydigan rasm bo'lsa, u saqlanadigan rasm bo'lsa, yoki birovga ko'rsatiladigan rasm bo'ladigan bo'lsa, odam o'sha bilib qilish kerak bu narsani, sal tushunib, mulohaza qilib, nima qilyapman, bu bilan nima beraman men atrofimdagi Chunki o'sha rasmga tushgan qizning singlisi bor uyda, opasi bor uyda, opasi yosh kattaroq deylik, singlisi albatta ko'radi, opasiga o'xshab rasmga tushishga harakat qiladi, qo'shnida ko'rganini qiladi degan yaxshi bir haligi hikmatdan kelib chiqib, inson ayniqsa mana shu yoshi kattalari borayotgan yoshlarimiz o'zidan keyin keladigan kichkinalarga, atrofdagilarga namuna bo'lish uchun juda bir o'ylab qadam tashlash kerak. O'sha oddiy selfi deb qaraydigan bo'lsak ham mana shuni ham bir odob doirasida, axloq doirasida, onasidan o'tgan tarbiyasi ko'rinib turadigan doirada, darajada qilishi kerak deb o'ylayman. Selfiga tushish bu Agar oson soda qilib gapiradigan bo'lsak, kamerani oldida tushish. Agar odam rasmga tushmoqchi bo'lsa, kamerani oldida tushadimi, orqasida tushadimi, menga farqi yo'q. Shuning uchun buni salbiy deb bilmayman. O'sha selfiga salbiy munosabatlarni fikrlari mavjud. Masalan, selfi tushganda qizlar asosan o'zini olishadi yoki bo'lmasa aylanishga borganda tushadi, lekin aylanganda o'sha inshoot emas, balki yana o'zlarini, kiyimlarini, liboslarini, tashqi ko'rinishini o'zimiz tilda aytganda reklama qilishi bo'lishadi. Selfi bu kasallik bu. Ko'p odamlar vaqtini bekor ketkizish, undan ko'ra kitob o'qib yo boshqa bir ishini qilgan yaxshi. Selfi o'zini yaxshi ko'radigan odamlarda ular. Shuning uchun selfiga tushaverishadi. Mana ham bir o'rtog'im bor, selfiga kuniga bir 100-200 ta rasmga tushmasa bo'lmaydi. U kasallik u. Vaziyat shu darajaga borib yetdiki, ayrim insonlar selfimaniya qurboniga aylanib qolishi natijasida turli mudhish holatlar yuzaga kelmoqda. 2015-yili amerikalik Wayne Allen Huntsman lavha qiziqarli chiqsin deb o'rmonga o't qo'yadi va uning oldida o'zini videoga oladi. Bu yong'in 27 kunda zo'rg'a bartaraf etiladi. Bu selfisi uchun Huntsman 20 yil qamoq jazosiga tortildi. Qolaversa, u yetkazgan iqtisodiy zarari uchun 60 million dollar jarima ham to'lashi kerak. Amerika Qo'shma Shtatlarining Kalama shaharchasidan o'tgan temir yo'lning chetidan ketayotgan hamrohlar birdan relsga tushib, chekib turgan holda selfi tushmoqchi bo'ladilar. Xabar qilinishicha, bu vaziyatda ikkalasi ham yaqinlashib kelayotgan tezyurar poyezdni sezmadi. Sezishganda esa juda kech bo'ladi. Qiz chetga qochib qoladi, yigit esa poyezd ostida qoladi. Portugaliyalik er-xotin sayyohlar baland bino yuqorisidan o'zlarini selfiga tushirmoqchi bo'lishganda tasodifan tomdan tushib ketishi natijasida halok bo'lishadi. 2014-yilning 31-may kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Kolorado shtati Denver shahri yaqinida yengil motorli samolyot havoga ko'tarilgandan 4 daqiqa o'tib halokatga uchraydi. Oqibatda esa 2 kishi halok bo'lgan. Bunga uchuvchining parvoz paytidagi selfisi sabab qilib keltiriladi. Bu ochiqdan ochiq o'z hayotini xatarga qo'yishdir. Bu holat muqaddas dinimizda ham qattiq qoralanadi. Qur'oni Karimda shunday oyat borki, o'z qo'llaringiz bilan o'zingizni halokatga tashlamang deydi. Ya'ni inson o'zini turli xil halokatga olib boruvchi yo'llardan saqlashi kerak. Bu shart, bu Alloh taoloning amri. Mana shunaqa har xil tahlikali yo'llardan Odam o'zini saqlash kerak, o'zini o'zi halokatga tashlash kerak emas. Bilyapsiz, o'sha yerda xavf bor. Selfi tushaman deb chiqyapti, yiqilib tushish xavfi bor, boshqa xavf bor, jarohat olish, talofat ko'rish xavfi bor. Endi mana shu yo'lga qadam qo'yish bu gunoh. Bu Alloh taoloning Qur'oni Karimda buyurgan amriga xilof va hadis sharif ko'rsatmalariga ham xilof.
Çünkü mukaddes dinimiz insanın canını, insanın işte özünü, vücudunu muhafaza kılışı cüdiyem katta ahemet verirdi ki bu şeriat maksatları yıkaratılırken, şeriatın dinini maksat, asıl maksatını mı dese insanın demek nefsini, onun dinini, onun malını, onun aklını, neslini himoya kılış. Demek insan faaliyet damıda özünü, vücudunu, tenini muhafaza kılış gerekken, özünün salametliğini asılış gerekken, salametliğe zıt bugün, canlıya hatar bulan işlerden tiyiliş kereyleyken, bu dinimiz korsetmesiyken, elbette bu, bana şu selfie bilen şugullanıp, selfie bilen şugullanıp, canını halakati koyarken, tehlikeyi koyarken insanların katlı günah kılıyorken, yanlış etken insanların sıfatı konuşmamız mümkün oluyor. Biz bugün bolalarga, yoshlarga bunu o'rgatishimiz kerak. İnsanning umri aziz ekanligini, uni omonat ekanligini, omonatga xiyonat kechirilmas gunoh. Biz ko'pincha o'sha omonatdorlik deganda molni, mulkni nazarda tutamiz. Farzandni, xotin, ayolni, ahli ayolni nazarda tutamiz. Alloh bularni omonat bergan deb, lekin jonni ham omonat berganini biz bugun tushuntiradigan, anglatadigan vaqt kelgan ko'rinadi. Agar inson o'zining jonini, joni uchun o'zi mas'ul, javobgar ekanini anglab yetsa, men o'ylaymanki, bunday tahlikaga qadam bosmasa kerak. Insonning bugun qayerda bo'ldi, nima ish qildi? Ana shu baxtli lahzalarni unutmaslik maqsadida suratga tushishni tushunish mumkin. Lekin avtohalokat, yong'in yoki boshqa tabiiy yoki texnogen hodisa ro'y berganda jabrlanganlarga ko'makka shoshilish, yiqilib qolgan qariyaga yordam berish o'rniga ularning yonida suratga tushganlarni kim deb atash mumkin? Bu axloqsizlik, ma'naviyatsizlik tuballikdan boshqa hech narsa emas. Agar biz ajdodlarimiz hayotiga e'tibor qaratgan bo'lsak, ular o'zlarini nomlarini tarixga yozgan kitoblari bilan qurgan imoratlar bilan elga, yurtga, millatga foyda bo'ladigan go'zal ishlar bilan nomlarini tarixga yozdirdilar. Imkoniyat bo'ydi o'sha paytda, foto bo'lmasa ham qadim tariximizda miniatura san'ati rivojlangan. Kamoliddin Behzod kabi mashhur o'sha musavvirlarimiz o'tgan. Nimaga o'sha buyuk ajdodlarimiz suratlarini chizdirib, yer berga qoldirishga harakat qilishmadi? Chunki bunday olib qaraydigan bo'lsak, yaxshilab mantiqan tafakkur bilan qaraydigan bo'lsak, inson o'zini o'zi boshqalarga reklama qilib, o'zini o'zi ko'rsatishga intilishi bu dinimizda riyo deb ataladi. Riyo, hoja ko'rsinlik, boshqalar ko'rish uchun ish qilish, boshqalarni ko'rish uchun, kimlandir maqtash uchun, kimlarni oldirib obro' yig'ish uchun ish qilish bu riyolat deyiladi va riyo bu ulkan gunohdir. Maqtanchoqlik uchun, manmanlik uchun qilinadigan ishlar. Ana shuning uchun ham bizni buyuk ajdodlarimiz, allomalarimiz, Imom Buxoriy bo'ladi, Termiziy bo'ladi, Buxoriy, Beruriy va hokazo diyorimizdan o'tgan buyuk mutafakkirlar har bir ishni qilayotgan ishini xolis bir tarzda amalga oshirishga va undan asosiy maqsad o'zini o'zi reklama qilish, o'zini o'zi odamlarga ko'rsatish, o'zini qanaqadir nomini ulug'lash emas, balki birinchi navbatda o'sha xalqning manfaati va niyati haqning rizosi, haq rizosi uchun xolisalilloh amal qilish ularda kuchli bo'lgan. Shuning uchun ham shunday bir hadis yozimizga keladiki, kimki agar kibrga ketadigan bo'lsa, Alloh uni darajasini tushirib qo'yadi, uni pasaytirib qo'yadi. Kimki o'zini past oladigan bo'lsa, Alloh uni ko'tarib qo'yadi. Selfomaniya aynan insonni o'sha kibrga berilishiga, o'zini o'zi ko'rsatishga, o'zini o'zi o'sha boyaga aytayotganimiz riyo yoki o'zidan g'ururlanish deydi, ujub deyiladi bu. Shariy manbalar ujub. Ya'ni inson o'zidan o'zi men qanaqa bir zo'r odamman, o'zidan faxrlanib ketishi. Mana shunaqa riyo, ujub, kibr, manmanlik va hokazo turli illatlarni odamning nafsida urchishiga, ko'payishiga sabab bo'ladigan illatdir bu selfomaniya. Munosabatim ijobiy emas, chunki o'zbek madaniyatiga to'g'ri kelmaydi. Yoshlar avvalo sifatli, xayoli qizlar albatta shunday bo'lishi kerak, chunki o'zbekchilikka borish kerak albatta. Unutmaslik kerak, yosh kattadan oldin o'zini ko'rsatish boshqa yaxshi emas. U qandaydir ma'naviy qashoqlik deb hisoblayman. Hatto dars payti ham shu vositadan foydalanayotgan, shu buyumdan foydalanayotgan talabalar uchun. Chunki madaniyatli inson dars jarayonida o'sha o'qituvchini tinglab, uni saboqlarini tinglab, shu tinglab o'tiradi. O'quvchilar esa unga behurmatlik qiladi. Aynan mana shu
oddiy buyum mana shu hurmatsizlik, e'tiborsizlik, axloqiy buzilishlarga olib kelyapti. Agar o'qiyotgan talaba bo'lsa, o'qish paytida, tahsil ilm olayotgan paytda, shug'ullanayotgan paytda hayolni bir chekkasida selfi tursa, hayolni bir chekkasida chiroyli joy bo'lsa, rasmiy chuvalarim degan fikr turadigan bo'lsa, bu albatta odamni chalg'itadi. Asosiy mashg'ulotdan chalg'itadi, ilmdan chalg'itadi, ma'rifatdan chalg'itadi, hunardan chalg'itadi. Va bu narsani ishonch bilan aytish mumkinki, bunga berilib ketgan mana shu selfi parastlik deymizmi, selfi ma'ri deymiz, bu illatga berilib ketgan odamni agar yaxshilab tahlil qiladigan bo'lsak, mutaxassislar tahlil qiladigan bo'lsa, uni undan bir yaxshiligini, yaxshi bir natijani kutish qiyin. Xoh bir o'qishda bo'lsin, xoh ishda bo'lsin, chunki ozginagina hali hayotda hech narsaga erishgani yo'q. Buyuk-buyuk insonlar, ulug' insonlar, ustozlar, olimlar, demak, bu hayotda tajribaga ega bo'lgan yoshi katta insonlar, nomi dunyoga taralgan hunarmandlar bo'lsin, olimlar bo'lsin, ular bu ishni qilmayapti. Ular ish bilan, ilm bilan shug'ullanyapti. Lekin hali kechirasiz-ku, hayotda bir narsaga erishmagan, hali o'zi yosh bo'lgan, u o'sha telefonni ham o'zini puliga olganmi, ota-onasi olib bergan masalan, biror narsaga erishmasdan turib bunaqa haligi shuhratparastlikka, bunaqa riyokorlikka berilib ketib qolishlik, bu albatta salbiy. Bundan yoshlarimizni ogohlantirishimiz kerak, qaytarishimiz kerak, bundan qochishimiz kerak. Endi albatta bu selfiga tushishni, selfi rasmlarga tushishni faqat yomon tomoni bor degani emas, bu fikrdan uzoqmiz. Selfi tushishni ijobiy tomonlari bor. Boya to'xtab o'tganimizdek, bir oilaviy bir takrorlanmas lahzalarni tarixga muhrlash, keyin bir xotirlab yurish uchun ko'riladigan, ayniqsa mana bu bir yaxshi gaplari bo'lardi. Bolam bu video degani yaxshi o'ylab topilibdi-da. Bugun bor odam ertaga yo'q. Mana u to'ylarda o'tirib ko'rganda shu o'tib ketgan qarindosh urug'larni ko'ramiz degan paytlarda mana shunaqa gaplar esimga tushadiki, mana shu selfi yoki rasmlarni ko'rganimda haqiqatan bu kechagi kunni eslab turadigan bir ajoyib rasm bo'lishi mumkin tushilayotgan selfi. Bu albatta qaysidir ma'noda taraqqiyot bergan mevaning ijobiy tomoni. Lekin o'sha chegara me'yor bilan taraqqiyot bergan mevani ham bu beribdi ekan bizga deb o'sha bilganday qilib tasarruf etmasdan me'yor degan narsani bilsak, umuman inson har qanday masalada me'yorni mahkam ushlab olsa, u odam xato qilmaydi. Endi selfi maniyaga uchraganlarga ham taqlid qiluvchilar ko'p. Nima uchun? Chunki ularning qo'lida bugun eng zamonaviy telefon apparati bo'ladi. Ularning qo'lida selfiga tushirish uchun maxsus moslamalar bo'ladi. Ular o'ziga xos noodatiy kiyinadi, noodatiy xatti-harakatlar qiladi. Demak, mana bu masala muhim. Yoshlar ularga taqlidga o'rganadi va ular zamonaviy shaxs sifatida bolalarning ko'zida namoyon bo'lishi bizni tashvishga solish kerak. Endi ularning qilayotgan xatti-harakatlaridan dunyoga yetayotgan ozor juda ko'p. Bu vandalizmning bir ko'rinishi. Biz o'sha eramizdan oldingi 3-asrga olib borib taqiydigan vandalizm qarangki, shuncha o'tgan asrlar mobaynida bir minglab qirralarini namoyon etibdi-da bugun. Bugun qarangki, mana shunday insonlarning qilayotgan harakatlari natijasida o'rmonlar vayron bo'layotgani, bularning natijasida oilalarga aza kirib borayotgani, bularning natijasida insonlar nogiron majruh bo'lib qolayotgani. Mana shu ishning natijasida odamlarning umri besamar, vaqti behuda o'tayotgani ko'plab manbalar bilan isbotlanyapti, tasdiqlanyapti. Va bugun bolalarimizga eng sodda telefon sovg'a qilaylik va ibrat uchun o'zimiz ham xuddi shunday telefondan foydalanaylik. Chunki maqsadi boshqa buni. Agarki internet kerak bo'lsa, marhamat, ishxonangizga kelingu, o'sha me'yor doirasida undan foydalanavering yoki maxsus idoralarga kiringu, bundan foydalanavering. Buni bugun biz o'sha hayotimizga olib kirishimiz kerak. Agar taqlid darajasiga chiqadi, qachonki uni o'sha chiroyli qilib ko'rsatib berilsa. Kliplarda namoyish etilmasin. Kliplarda san'atkorlar go'zal qo'shiqlarini kuylayapti-yu, o'shani ichida o'zlarini selfi qilib, klip ishlayapti. Bu bolalar uchun ibrat bu. Bolalar beixtiyor unga amal qila boshlaydi. Go'zal qizlar bilan yulgan o'g'il bolalar o'sha kinolarda xuddi shu narsa ko'rsatilyapti. Bugun agar e'tibor qilsangiz, agar reklamadan qochish uchun ayrim mashina modellarining markalarini o'sha bo'yab qo'yish, ko'rsatmaslik yoki chekish sahnalarining namoyish etilmayotganligi
Nima uchun biz bugun selfie sahnasini filmdan olishimiz mumkin emas? Nima uchun biz o'sha o'zini o'zi ahmoqona suratga olayotgan odamlarning namoyishini filmlardan olib tashlashimiz mumkin emas? Bu ham men o'ylaymanki, bir jiddiyroq o'ylash uchun mavzu. Buni hayotga endi olib kirish kerak bo'ladi. Inson nimaniki ichiga olsa, o'shani chiqaradi. Bu ko'rish, eshitish orqali sodir bo'ladi. Biz bugun yaxshi narsani, yoqimli, ezgu g'oyalarni bolalarga ko'rsatsak, faqatgina ezgu g'oyalar targ'ib etilgan mahsulotlarni bolalarimizga eshittirsak, u uning qalbiga o'rnashadi. Ertaga va mana shu narsa uning tiliga chiqadi, uning ko'z qarashlarida namoyon bo'ladi, uning xatti-harakatlari orqali hayotga ko'chadi. Demak, biz bugun bolalarga nimani bersak, ertaga o'shani qabul qilib olaveramiz. Bu xuddi bir bumerang tizimiga o'xshaydi. Biz bugun uloqtirdik tarbiya bilan va 30 yil, 40 yildan keyin albatta qaytib olamiz. U yo qo'limizga bizga izzat, ikrom, hurmat bo'lib qaytib keladi, yo bo'ynimizning orqasiga kelib tushadigan zarbadek qabul qilib olamiz. Xulosa o'rnida shuni alohida ta'kidlash joiz. Biz yoshi kattalar yoshlarga bu kabi yangi davr illatlarining zararli jihatlarini to'g'ri tushuntira bilishimiz, texnika yangiliklaridan to'g'ri va samarali foydalanishni odat qilishimiz maqsadga muvofiq. Binobarin, selfie'ning ommaga ko'rsatish uchun olingan har qanday ko'rinishi milliy qadriyatlarimizga mutlaqo begonadir.